Вот menga интересно, mani obunachilarimni ichida hijobli qizlarimiz, ayollarimiz ko'pmi yoki kammi? Давайте yozinglar. Va hozirgi распаковка m именно hijobli ayollarimizga, ko'p yopiq kiyinadigan qizlarimizga, ayollarimizga juda ham mos keladi. Hadichadan menga shunaqa posilka. Давайте birgalikda ochamiz. Да, shunaqa набор, тройка, по-моему, или двойка. Shunaqa ishtonchasi, да, прям качество si juda ham yaxshi, klassikaga o'xshaydi. Va bu yerda shunaqa abayasi. Tikamiz. Низ mana shunaqa klassika shimga o'xshaydi, прям качество si zo'r, qizlar. Да, abayasini kiyamiz. Посмотрите. Ну что за красота? Har bitta деталька si, futbolka o'zimniki. Mana bu narsacha, даже bu yer o'tkazilgan ekanmi? Ну что, посмотрите. Chiroyli прям. Qizlarjonlar, tikilishi, качество si juda ham chiroyli. Bitta tuflicha bilan juda ham chiroyli keladi. Profillarga kirsalaringiz, bundan ham zo'r, chiroyli расцветка li abayalar bor. Заказ qilishlaringiz mumkin. Доставка lari ham bor.